Assalomu alaykum aziz muxlislar, aziz birodarlar, aka-ukalar. Bugun mana Toshkentimizni Archa ko'cha, ya'ni bir Archa ko'cha Chilonzor tumanidagi Archa ko'cha nomidagi mahallada qiz bazm, ya'ni nikoh to'yini o'tkazyapmiz. Xudo xolasa bugungi o'tkazadigan to'ylarimni ko'rasizlar. Ketdik. Ha, albatta. Hamidullo Tolipovni muzikantlari kelyapti. Har doim jonli va jonli musiqa har doim jonli aytiladi. Qo'yishamiz, Bahrom. Administratsiya. Bizni gruppamiz boshlig'i, kattalaridan. Marhamat.